2021-yilning 11-sentyabr kuni o'zi va o'zgalar hayotini xavf ostiga qo'yib yurgan kim bo'ldi? Sarlavhasi ostida ijtimoiy tarmoqlarda video lavha tarqaldi. Ushbu holat bo'yicha olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida haydovchi 1994-yilda tug'ilgan, Tillaboyev Qodir boshqaruvidagi Spark rusumli 60G771PA davlat raqam belgili avtomashina haydovchisiga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi hamda avtomashina vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirildi. Barcha yo'l harakati qatnashchilarini, ayniqsa haydovchilarni amaldagi yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya qilishliklarini, shu bilan birga haydovchilik madaniyatiga amal qilishliklarini so'rab qolamiz.